Hurmatli aziz birodarlar, Alloh kuningizni xayrli va barakotli qilsin. Bugun mana Sergeli mashina bozorimizga Bike EU7 olib chiqqanmiz. 33 ming narxi, 450 yuradi. Keyingi ikkinchi mashinamiz bu Smart 150 yuradi, 13 ming kami bor. Bu Leopard 2020 17 ming yurga 22 ming so'rayapmiz. Hop, 3-chi mashinamiz Hyundai Ioniq. Hyundai Ioniq. 25 ming narxi, 51700 yurgan. Ko'rib turganingizdek. Demak, kelinglar, Sergeli mashina bozorida bo'lamiz. To'rtta mashinamiz bor, hozircha nalichada. Yana boshqalari skladda turibdi.